So'nggi bir hafta ichida Ichki ishlar vazirligi tizimida xizmat faoliyatini olib boruvchi xodimlarning ketma-ket o'limi qayd etildi. Xodimlar is gazi hamda yo'l transport hodisalarining qurboni bo'lishdi. Achinarlisi, ularning ayrimlari oila a'zolari bilan birga bu yorug' olamni tark etgan. 18-noyabr kuni Andijon viloyatida ichki ishlar xodimi va uning voyaga yetmagan 7 yoshli qizi xizmat uyida is gazidan zaharlanib vafot etgani haqida xabarlar tarqaldi. Tarqalgan xabarlarga ko'ra, ichki ishlar xodimi oilada yolg'iz o'g'il bo'lgan. 18-noyabr kuni o'z xizmat uyida voyaga yetmagan qizi bilan o'lik holda topilgan. Xodim o'sha kuni tongda tungi navbatchilikdan qaytgan hamda o'z xizmat uyiga kelib 7 hamda 3 yoshli qizlar bilan birga uxlagan. Biroq tabiiy gaz ta'minotidagi uzilish oqibatida xonadonda is gazi tarqab, xodim va uning 7 yoshli qizi vafot etgan. 3 yoshli qizi esa shifoxonaga yotqizilgan. U jonlantirish bo'limida og'ir ahvolda qolayotgani aytilmoqda. 21-noyabr kuni esa Namangan viloyatida katta tezlikda kelayotgan Onix rusumli avtomashinani to'xtatishga buyruq olgan xodim alal oqibat shu Onixning tagida qolib halok bo'ldi. Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati rahbari Shohrux G'iyosovning ma'lum qilishicha, o'sha kuni soat 23:00 larda yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan Namangan viloyati Davlatobod tumani hududida harakatlanib kelayotgan Onix rusumli avtomashinaga to'xtash ishorasi berilganda, tegishli hujjatga ega bo'lmagan haydovchi xodimlarga bo'ysunmasdan qochishga uringan. Shu vaqtda ratsiya orqali oldinroqda xizmat olib borayotgan katta serjant Vahobjon Mo'minovga mazkur avtomashinani to'xtatish chorasini ko'rish yuzasidan xabar berilgan. Vahobjon Mo'minov haydovchiga to'xtash ishorasini bergan vaqtida haydovchi yuqori tezlik bilan xodimni urib yuborib, uning hayoti uchun og'ir tan jarohati yetkazgan. Ko'rilgan tezkor harakatlar natijasida transport vositasining harakati cheklanib, haydovchi qo'lga olingan. Biroq katta serjant Vahobjon Mo'minov viloyat tibbiyot birlashmasiga olib borilayotganida yo'lda vafot etgan. Katta serjant Vahobjon Mo'minov 2007-yildan beri ichki ishlar organlarida faoliyat olib borgan. Uning ortida suyukli ayoli, 2 nafar qizi va 1 nafar o'g'il farzandlari qolgan. 23-noyabr kuni Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumanida ham yo'l patrul xizmati xodimi avtohalokatga uchrab vafot etdi. Ma'lum bo'lishicha, baxtsiz hodisa 16-noyabr kuni soat taxminan 22:15 larda tumanning Toqchilik mahallasi hududida sodir bo'lgan. 2002-yilda tug'ilgan xodim boshqaruvidagi Cobalt mashinasi Qo'qon Jizzax avtomobil yo'lining 18-kilometrida haydovchi boshqaruvni yo'qotishi oqibatida ag'darilib ketgan. Yo'l transport hodisasidan so'ng u Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Jizzax filialining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Ko'rsatilgan tibbiy yordamga qaramay xodim 23-noyabr kuni vafot etgan. 23-noyabr kuni Buxoroda ichki ishlar bo'limi xodimi va uning oilasi ham is gazidan zaharlanib halok bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, Buxoro shahar Hamza ko'chasidagi 17-ko'p qavatli uyda yashagan ichki ishlar bo'limi xodimi, uning ayoli va 2 nafar farzandi is gazidan zaharlanib vafot etishgan. Sudga oid tibbiy ekspert mutaxassislarining dastlabki ma'lumotiga ko'ra, marhumlar noma'lum etiologiyadan zaharlanishi oqibatida o'tkir nafas va yurak-qon tomir faoliyatining yetishmovchiligidan vafot etganligi qayd etilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Buxoro shahar prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Kecha 25-noyabr kuni ham Namangan viloyatida yana bir ayanchli voqea yuz berdi. Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimi Doniyor Nurullayev yo'lni piyodalar yo'lagidan kesib o'tayotgan vaqtida uni Onix rusumli mashina urib ketgan. Onixni haydovchilik guvohnomasi bo'lmagan yigit boshqargani aytilmoqda. Yo'l patrul xizmati xodimi og'ir tan jarohatlari olib voqea joyida vafot etgan. Ma'lum bo'lishicha, Doniyor Nurullayev Namangan shahriga davolanib, sog'lig'ini tiklash maqsadida borgan. Qayd etilishicha, 28 yoshli yo'l patrul xizmati xodimi 2 farzandning otasi bo'lgan. Shu tariqa so'nggi 4 kun ichida Namangan viloyatida 2 nafar xodim yo'l transport hodisasi qurboni bo'lishdi. Zamon.uz halok bo'lgan Ichki ishlar vazirligi tizimi xodimlarining yaqinlariga chuqur hamdardlik bildiradi.